Bir خاندان مسافری دلشکسته، ولایت بدخشان، ولسوالی ارگو، قریه درغ جمعه بازاردن حاضر کشور ترکیه، شهر Oqsaroyga musofir yashaydi. Muhammadullo xon Badaxshini o'z farmoyishlariga taqdim bo'ladi. Muhammadullo xon Badaxshini katta akasi Abdulla xonda ham farmoyishlar bor. Muhammadullo xon Badaxshini birodarzodasi Abdulla xonni o'g'li Umarjonda ham farmoyishlar bor. Kishvar Turkiyaga yashaydi. Yana ham bir akasi Qori Sohib Ruhullo xonda ham farmoyishlar bor. Afg'onistonda yashayotgan ukalari Muhammad Yaqubjon, Sojidullajon, Zakariyajon, Qori Bositjon, Farhodjon, bularda ham farmoyishlar bor. Yeznasi Sojidulloni ham farmoyishlari bor. Muhammadullo xon Badaxshini sevgilisi Nozdona qiz ham eshitib xush bo'lsin. Yordamda ovozida. Juma bozordan Badaxshon bo'ldik ravon. Badaxshondan qarayib Kobiljon bo'ldik ravon. Kobildan qancha nafar Nemruzjon bo'ldik ravon. Musofirdan to'la ekan kelib ko'rsak Nemruzjon. Voqealarni ko'rib aqlim bo'ldi hayron. Qancha darbadar bo'ldik mardumi Afg'oniston. Bir motorga 20 nafar ravon bo'ldik Pokiston. O'tashdi biyobonga ko'zlarim bo'ldi giryon. Och qolib paryon chopib bexi bo'ldik sargardon. Yordamda ovozida musofiri oshiqona savol va javob ota-ona boridan. Ko'nglingiz xohlagan qo'shiqlarni eshitmoqchi bo'lsangizlar, yagona hamkorim Muhammadullo Badaxshiy bilan ham tamos bo'linglar. 0090 507 236 45 52. Hazor nalazor bilan yetib keldik Pokiston. Pokiston balushlari qildi bag'rimizni qon. Gar gapini qaytarsang tayoq yemag'ing oson. Hayvoncha ardishing yo'q biyardish bo'lgan afg'on. Bir luqma nonga muhtoj bo'lgan bizlar notavon. Muhammadullo Badaxshiy ko'zlaring bo'ldi giryon. Pokistondan Eron kelguncha ko'p bo'lding sargardon. Pokistonni xalos qilib daxil bo'ldik yo'l Eron. Pokistonni xalos qilib daxil bo'ldik yo'l Eron. کوی مشکل نالتی بلند misoli osmon. Qarib bir kecha kunduz piyoda bo'ldik ravon. Biyardish ekan do'stlar u yo'llarga har inson. Ko'rlan g'urpasida xalos bo'ldi qancha javon. Azod nafas ololmay g'urpaga bordik Tehron. Jonidan bezor bo'lib yig'laydi ko'p-ko'p javon. Muhammadullo yozdi shu boradan bir doston. Ishonmang qachoqlarga hamma gaplari yolg'on. Qachoqlarga ishonmang hamma gaplari yolg'on. Yo'lda azobin do'stlar, man bir-bir qildim qator. Yolg'on emas do'stlarim, qiling gapga e'tibor. Toki Tehron kelguncha beshumor ko'rdim azor. Qachoqbar nalatidan gila qilay bor bor. Har vaqt yodimga tushsa oyoq qo'ldan ketar mador. Ishonmanglar do'stlarim, qachoqbarlar ko'p hushyor. Senga yuz yolg'on aytib pul olmoq plani bor. Pul bermasang qachoqbarga har qadamingga xatar. Pul bermasang qachoqbarga har qadamingga xatar. Hisob qilsam bir oylab durust nondan to'ymadim. Ishonib qachoqbarga yag'mir tayida qoldim. Bir kurlaga 18 nafar bo'lib do'stlar mindim. Qachoqbar nalatilarda zarra rahm ko'rmadim. Tehronda dashtlaridan Vonga qarab jo'nadim. Tavonga yetishguncha bexidar badar bo'ldim. Nalati balushlardan begunoh tayoq yedim. 2 kecha kunduz yurib marze Turkiya keldim. 2 kecha kunduz yurib marze Turkiya keldim. Zoting oladi barobar kelsa o'g'rilar. Qachoqbarlarni qo'li bor ular bilan do'stlar. O'g'rilarni qo'lidan o'ldi qancha javonlar. Yotgan murdalarni ko'rib yoshdan to'ldi bu ko'zlar. Insonligingni bilmay uradi qachoqbarlar. Hala bidov deganda suvsab o'ladi javonlar. Muhammadilla aytar yolg'on emas bu so'zlar. O'g'ridan polisdan qochib Vonga yetishdik do'stlar. O'g'ridan polisdan qochib Vonga yetishdik do'stlar. Azobun olaminan yetishib bordim Vonga. Vonga yetishib borib daxil bo'ldim xobgohga. Na non berdi, na suv berdi, to'ruz yotdim xobgohga. To'ruzdan so'raka jonim chiqardi maydonga. Vondan motorga minib yetishdim man qaraga. Hazor azoblar bilan yetdim akam yoniga. Muhammadullo keldi deb aytdi ota onamga. Bir kecha yonida bo'lib so'ra ketdim man ishga. Turkiyani yo'lida har ro'zlar keldi boshga. Ko'rgan odamlar eshitib ko'zi to'ladi yoshga. Muhammadullo Badaxshi qiynalding yosh boshingga. Muhammadullo Badaxshi qiynalding yosh boshingga.